Assalomu alaykum, kanalimizning aziz muxlislari. Sedana organizmga quyidagicha ta'sir ko'rsatadi. Sedana immunitetni mustahkamlaydi. Yallig'lanishlarni bartaraf etadi. Turli viruslar, zamburug'lar, bakteriyalarni yo'q qiladi. Qarish jarayonini oldini oladi. Umrni uzaytiradi. Erkin radikallar ta'siridan organizmni asraydi. Fikrlash jarayonlariga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Kayfiyatni esa ko'taradi. Og'riqsizlantiruvchi ta'sir qiladi. Jigarni himoya qilib, qayta tiklaydi. Ichak parazitlarini yo'qotadi. O't ajralishini yaxshilaydi. Ishchanlikni oshirib, oshqozonning kislotalilik darajasini tushiradi va hazmni yaxshilaydi. Gipertoniyaning dastlabki bosqichlarida qon bosimini tushiradi. O'sma kasalliklarini sekinlashtiradi. Sochni mustahkamlaydi. Balg'am ko'chiradi. Toksinlarni organizmdan chiqaradi. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.